Adliya vazirligi messenjerlar rahbariyatidan qonunga muvofiq ish yuritishni va foydalanuvchilar ma'lumotlarini tergovchilarga berishni boshlashni talab qilgan. Ammo hozirgacha bu bo'yicha messenjerlar tomonidan birorta chora ko'rilmagan. Manbalarning ta'kidlashicha, Telegramga qarshi jinoiy ish ham ochilgan bo'lib, bunga uning Germaniya hukumati bilan aloqa qilish uchun maxsus vakil tayinlanmagani sabab bo'lgan. Germaniya ichki ishlar vazirligi yetakchi xodimlaridan birining so'zlariga ko'ra, agar Telegram yaqin kunlarda hamkorlikni yo'lga qo'ymasa, Germaniya messenjerlari bloklashi, asoschilarini esa 55 million euro miqdorida jarimaga tortishi mumkin.